Sabrdan yaralgan eng buyuk xilqat beshik tepasida tebranar behol. Adovsiz azoblar yog'dirsa hayot, bolasini quchib baxt topar ayol. Goh tuhmatlar zahridan ezilgan nohaq, yolg'onlar dastidan sevgisi uvol, bitta shirin so'zga turibdi ilhaq. Mehrning poyiga dil toshar ayol. Hamon go'zallikka andoza beshak, oshiqlar ta'rifga so'z topolmay lol. Ishq tomon talpinsa bezovta yurak, mehr bulog'iga yo'l ochar ayol. Siz uni avaylang, seving ardoqlab, toki muhabbati kelmasin malol. Qadringiz qaddidan balandda saqlab, boshingizda quyoshdek nur sochar ayol.